Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan BYD kompaniyasining eng arzon elektromobilini ko'rib chiqamiz, ya'ni BYD Seagull'ni. Bu elektromobilni Spark avtomobili bilan ko'p solishtirishadi, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ham. Lekin bu elektromobil hajm jihatdan Spark avtomobilidan kattaroq. Videoni oxirigacha ko'ring, biz barcha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Avvalambor elektromobilni tashqi ko'rinishi haqida gaplashadigan bo'lsa, elektromobil 4 ta rangda mavjud. Bu ko'rib turgan rangingiz oq, oq ham qanaqadir ozgina molochniy rangi tortadiganroq, yashil bu aynan o'zini brend rangi, qora va pushti. Ularni salonlariga keladigan bo'lsak, salon ranglari pushti rangli, och ko'k va to'q ko'k ranglilari bor. Hammasi qora rang bilan kolaboratsiya qilingan. Bu ranglardan misol uchun oq rangi hozir biz ko'rayotganimiz, ya'ni molochniyga yaqin bo'lgan rangi, buni salonining ichi qora pushti rang. Avtomobilni umuman o'zi old tarafidan boshlaydigan bo'lsak, avtomobilni faralari galogenovi emas, svetodiodli faralar bilan jihozlangan va BYD Tech kompaniyasidan qilingan, ya'ni BYD ning o'zini ishlab chiqargan faralari qo'yilgan. Umuman olganda BYD ga xos bo'lgan dizayn, ya'ni o'zi BYD ni Seagull deb nom berganining sababi, ya'ni bu ruschalab chayka degani, o'zbekchada ham menimcha bu hayvon, bu qushi ismi chayka bo'lsa kerak, nomi. Chayka bu o'sha qush, dengizlarda uchib yuradigan, ya'ni Turkiyada ko'p videolarda ko'rsanglar bo'ladi, chaykalar uchib yuradi. O'sha qushga nom berilgan va o'sha qushga o'xshab relieflar, ya'ni figuralar berilgan. Old tarafga keladigan bo'lsak, kichkina kapot, bu yerda dvigatel bor. Oxirida sizlarga dvigatel ma'lumotlarini ham beramiz. O'shaning uchun videoni oxirigacha albatta ko'ringlar. Old tarafi BYD yangi o'sha dunyo bozoriga chiqazadigan avtomobillarning emblemasi, ya'ni inglizcha yozuvlarda yozilgan. Bilsanglar, irogliflarda yozilardi. O'zi bir xil avtomobillarda BYD so'zi irogliflarda yozilardi. U bilishinglar uchun u avtomobilni o'zini, ya'ni Xitoyi o'zini bozori uchun faqat ishlab chiqarilgan avtomobil edi. Endi hozir BYD o'zini bozorida mashinalarni yaxshi test qilib olgandan keyin endi dunyo bozoriga mana shunaqa yozuvlar bilan o'zi chiqyapti. Demak, bu testdan ishonchli darajada o'tgan hisoblanadi. Xo'p, old tarafiga keladigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, ortiqcha detallar yo'q, prototumaniylarimiz yo'q, prototumaniylar hech qanaqa qo'shimcha faraga yoritgichlar yo'q. Laboyimiz kattagina, ancha katta. Videoda sizlarga qanaqa tuyulyapti bilmadim. Laboy juda katta. Chunki avtomobil old qismi tor bo'lganiga va ko'p detallarni tarpetkani ichiga joylashtirish kerak bo'lganiga vaditel ichkariroqda o'tiradi, o'shaning uchun laboy katta qilingan, obzor ko'proq tushish uchun. Va dvornigimiz oyna artkich deydimi, nima deydi, o'zbekchalab ko'p so'zlarni o'zbekchalab ayta olmayman, o'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar, ruschani aralashtirishga majburman. Dvornigimiz bitta va u yetadimi yo'qmi, to'g'risi hammada har xil fikr. Kimdir u kam artyapti deydi, kimdir ko'p artyapti deydi, lekin ko'p joylarda ko'rdim, mana oyna artadiganni cho'tkasini kattaroqini qo'yishyaptida i ko'proq obzorni tozalab beradi. Avtomobilni uzunligiga keladigan bo'lsak, 3780 mm, kengligi bo'lsa 1715 mm, balandligi bo'lsa 1540 mm. Endi sizlarga Spark bilan solishtirib etsam, Sparkni uzunligi 3640 mm, kengligi 1597 mm. Balandligi bo'lsa 1522 mm. Endi mana bitta chiqazamiz, o'zingizlar ko'rsanglar bo'ladi farqini. Bu mashina, bu elektromobil ancha Sparkdan kengroq va uzunligiga o'sha ozgina farq qiladi. Uni saloniga o'tirganingizda ham tushunsanglar bo'ladi. Va yana bitta dalili, 16 dyumli shinalar, ya'ni shinalar ham hajmi katta va bu 3-chi pozitsiyasi, ya'ni full pozitsiyasi bo'lib, bu botta shinalarimiz litoy disk bilan komplektatsiya qilingan. O'zi bazaviysida, ya'ni birinchi pozitsiyasida sizlarga kalpakli varianti keladi, ya'ni litoy disk bo'lmaydi-da, u yerda kalpakli varianti bo'ladi. Va uni o'sha boshqa texnik xarakteristikalari ham boshqacha. Avtomobil yon tarafi o'sha
ya'ni Seagull dedi, Chayka dedik. Chayka'ni o'sha oldingi intilishi, uchishi, qushi, uchishi misoli keltirilganda, avtomobil polnostyu ma'mo qo'rg'alari, ruschalab ribro deydi, o'sha qo'rg'alari polnostyu oldi tarafga intilgan i xuddi o'sha Spark'ga qo'rg'alariga o'xshash qilib ishlangan, ya'ni shamolni kesish darajasi yaxshi. Ruchkasiga keladigan bo'lsak, ruchkasini bitta yaxshi tarafi, bitta yomon tarafi bor. Agar bilsanglar, bunaqa ruchkali avtomobillarda ko'pincha ruchka sinishi kuzatilinadi, chunki nozikroq bo'ladi. Lekin yaxshi tarafi, bunaqa ruchkalar yaxlash ehtimoli pastroq. Ya'ni bu yerda kir bo'lmaydi qo'lingizga birinchidan, ikkinchidan ichkariga suv kirmaydi. Suv kirmaganining hisobiga eshik ochish, yopish qo'lingizga kir bo'lmasligi ehtimoli yuqoriroq. Mana ushab ochiladigan ruchkalarda ruchka ko'pincha kir bo'ladi, yomg'irgarchilikda bizda chang ko'p bo'lgani uchun ko'pincha ochaman deganingizda kir bo'ladi. O'sha taraflama yaxshi va minus tarafi o'sha ko'pincha ochayotganda shu sinishi. Lekin bitta narsani aytaman, Xitoyda hozir BYD avtomobillarini test qilishganda 200 ming kilometrdan oshib yurgan taksi, ya'ni kira qilib yurgan avtomobillarni sostenasini tekshirishganda juda ham yaxshi chiqyapti. Yani kuzatib boramiz. Bu avtomobil 2023-yil chiqqan. Hali bu menimcha 100 ming yurganlari bo'lmasa kerak. Hali yangi. Shuning uchun bozorga endi chiqdi. Boshqa qismlari keladigan bo'lsak, tom qismini mana bu yerda qora plastik ajratib turadi va pastda ham ko'rsanglar, matoviy plastik qilingan. Bu yaxshi tarafi nimadaki, agar glansovik kuzov qilinganda tosh otilishi, boshqa narsalar, qirilish narsalar bo'lardi. Menimcha bu plastikki qirilishini o'sha fenda qizdirib yo'q qilsa bo'ladi. Chunki ip plastikki bilasizlar, arzonroq yuradi temir kuzovga qaraganda, almashtirish ham oson bo'lsa kerak. I ko'rgan bo'lsanglar, balon atrofida kriloni balon bilan ajratib turadigan plastik ham bor. Xuddi shu narsa orqa tarafida ham, ya'ni qirilib chizilib ketsa, bu plastikki almashtirsanglar bo'ldi, ya'ni yengidek bo'ladi. Sezgan bo'lsanglar, faralarni yoqib qo'ydi. Farasini chiroyliligini ko'rib maza qilaman de men buni boru. Stil vabshe boshqacha qilingan, ya'ni BYD hozir Song Plus, Champion yangi chiqayotgan Song Plus o'sha restyling variantlari yoki de Y2, Hanglarni ko'rsanglar, hammasi qanaqadir bir xilroq stilda qilingan. Bu ham xuddi shunaqa stili o'xshashib ketadi. Ingichka orqa faralarimiz ingichka i bir-biriga ulangan bitta liniya bilan va ularni tepasida ko'rsangan bo'lsanglar, mana shu tor kichkina bo'lgan laboy. Laboy oyna kichkina, lekin avtomobil kamera bilan jihozlangan. Buni qo'rqinchli joyi yo'q, ya'ni kamera qo'ydirib yoki orqa taraf ko'rinmayapti deb xotir olmasanglar bo'ladi. Va laboy fari pastda BYD ni rashifrovkasi, ya'ni o'sha build your dreams. Agar to'g'ri aytgan bo'lsam, ingliz tilini yaxshi bilmayman. Anaqa xayt qilmaysizlar. Sveta atrajatilli. Shu narsani inobatga olish kerak. Bu sveta atrajatilli, ya'ni tushgan farani qaytaradi, lekin qo'shimcha pastda yorug'lik chiroqlari yo'q. Deflektorlarni ko'rsak bo'ladi. Pastda deflektorlarimizda bu yerda ham qora plastik, matoviy qora plastik, bilishingiz uchun glansovi emas. Bu yerda krilorlarimiz ham plastikdan qilingan, lekin glansovi plastikdan qilingan. Ko'rsanglar, rangiga mos qilib qilingan, lekin bu yoqda imini o'sha aynan kirtayadigan, qiriladigan, chiziladigan joylarda qora plastik ishlatilgan. Stop chirog'imiz tepada joylashgan bu yerda. Tashqarida Sparkda ichkarida stop chiroq joylashgan bo'ladi, bu yerda tashqarida joylashgan bo'ladi. Bilmadim endi bu qanchalik to'g'ri noto'g'ri, lekin yaxshi. Va mana qismi spoiler qismi, ya'ni buni o'zini original spoileri bor. Spoiler qismi qilingan. Kompaniyaning o'zini tushunishi, o'zini bu spoilerni qo'yganini sababi etishi bo'yicha bu havo kesishga, ya'ni o'sha havo agar kelib turib kuzovdan reski pasaysa, havo kesish sustlashadi. Spoiler nimaga qilinganki, havo tekis kesilishi uchun. O'shaning uchun bu spoiler qo'yilgan. Maksimal elektromobilni rasxotini kamaytirish uchun. Ya'ni shamolni to'g'ri kessa, mashina yurishga qiynalmaydi va shamolni tekis kesganining hisobiga rasxot kamayadi. Maksimalni kamaytirish uchun. To'g'ri, bu katta razinsa bermaydi-yu, lekin baribir rol o'ynaydi. Xo'p, endi avtomobilni salon qismiga o'tadigan bo'lsa va salon qismiga o'tganda birinchi bo'lib test qiladigan narsa Spark avtomobilda bo'yi baland insonni o'ziga sedenani nastroyka qilganda orqa tarafda o'tirgan odamga torli qiladi.
O'sha narsani test qilib ko'rsataman. Mani bo'yim 1.83. Hozir men oldi sidenalarni o'zimga nastroyka qilaman deb va orqa sideniga ham baravar o'tirib ko'raman. Hozir mana eshiklarni ochamiz. Hozir oldi sidenani o'zimga to'g'rilayman. Xo'p. Sal hali operatorimiz o'tirib o'zgartirdilar. O'z to'g'rilangani. Vrodi normal. Qo'llarim ozgina bukilgan, oyoqlar joyida, bemalol gaz tormoz bosolyapman, hamma joyga yetyapti qo'l. Bakovoylar joyida, hammasi yaxshi. Endi mash holatda orqa sideniga o'tirib ko'ramiz, qani qanchalik tor yoki keng. Mana. Ko'ryapsizlar, oldi tarafda men 1.83 bo'yim, hali aytganimdek. Bir mushtimdan sal kamroq joy, lekin joy bor. Boshimni tepa tarafini mana ko'rsanglar, bir mushtim joy bor, to'g'ri. Sal kamroq bu yerda ham. Agar orqaga aniq qilinsa, bu yerda uje agar orqaga bosh yotqizsa, joy ancha kam qoladi. To'g'ri, orqa tarafi pastroq. Sidenalarimizni podgalovniklari alohida emas ekan. Ko'rgan bo'lsanglar, joy bemalol yetadi. Kim telefon qildi? O'chirib qo'yamiz. Hech narsa qilmaydi. Endi salonni ichini ko'rib chiqsa, sizlar u yoq tarafdan o'tiringlar, men bu yoq tarafdan sizlarga tushuntirib beraman salonni. Birinchi ko'zga tashlanadigan narsa bu bar qism, i bardagi besprovodni zaryadka, ya'ni simsiz zaryadka. Bemalol ishlayapti, yaxshi ishlayapti. Unaqa prosta ko'z bo'yamachiligi qilingan narsa emas. Bardan o'zi boshladi, davom ettirib qo'ya qolinglar. Bar ochilmaydi, bar umuman ochilmaydi, yopiq. Chunki bu yerda tegida orqa sidenada o'tirganlar uchun joy, suv, boshqa narsalarni qo'yadigan joy bor va bu yerda ikkita podstakanlik bor. Besprovodniy zaryadka joy va o'zi umuman bu yerda tarpetkalarni ko'rsanglar ham, hammasi qora plastikdan qilingan va mana bu pushti joylari ham yumshoq plastikdan qilingan. Jan unaqa yumshoq bo'lib yumshoq emas, lekin sal bunga qaraganda yumshoqroq plastikdan qilingan va pushti rangli ko'rgan bo'lsanglar salonini. Ya'ni oq rangi, o'sha malochnikga yaqin rangini sotib olaman desanglar, ichi albatta pushti bo'ladi. Deflektorlarni ko'rsanglar bo'ladi. Deflektorlarimiz chiroyli o'sha hammasida, hamma rangida bir xil mana shunaqa deflektor, faqat shu joylari och ko'k, to'q ko'k rangda bo'ladi. Deflektorlari ham o'sha ranglari o'zgaradi. Endi monitorlarimizga keladigan bo'lsak, 10 u 1 duyumli monitor. Duyumi shunaqa va kichkina monitorimizni rulli oldidagi bu yerda o'sha zaryadka, tezlik, zapas xodi, оборот hammasini ko'rsanglar bo'ladi. Rulga keladigan bo'lsak, Chevrolet Nexia 3 haydaydigan odam sifatida bitta narsani ayta olaman, rul вообще шикарный. Birinchidan rulda BID deb inglizchalab yozilgan. Iroglif emas. Ya'ni xitoycha harf emas. Knopkalariga keladigan bo'lsak, bu yerda multimediani boshqarish, zvuk baland past qilish, telefon qilish, boshqa narsalar, bu yerda adaptirovanniy cruise control va alohida knopkamiz bor, BID ni fishkasini hamma bilsa kerak, bitta knopkam bo'lsa rulda. Ya'ni rulda bu knopkamizda joylashgan. Va ikkita joystickimiz bu chiroqlarimizni boshqarish uchun, ya'ni chiroqlarimizni yoqqanimizda bu yerda mana ko'rsanglar bo'ladi, tabloda bizda avtorejim ham bor, ya'ni o'zimizni ruchnoy yoqib qo'ysak ham bo'ladi. Va dvornikni boshqarish rejimi, dvornikni hozir boshqarmaymiz, chunki mashina laboyi artilgan. O'shaning uchun uni temaymiz. Pastki qismga keladigan bo'lsak, bu yerda deflektorlar va deflektorlarning tepasida barimiz bor. Bu boshqaruv paneli, ya'ni hamma mashinalarda o'zini boshqaruv paneli bo'ladi, barda yoki boshqa joyda. Bu yerda shunaqa ko'rinishda qilingan. Bu yerda ko'rsanglar bo'ladi, zvuk baland past qiladigan rejimi va oynalarni abdufi, ventilyatsiyani yoqish, konditsioner, avariyna knopka, auto hold va buni rejimlari 3ta rejimi bor: eko, standart, sport rejimlari bor. O'z rejimlarni boshqarish va ob-havoga moslashish rejimi, ya'ni o'sha qorda mashinani оборотini, misol uchun gazni bosganingizda оборот резко ko'tarilganda mashinani baloni aylanib ketib qolib,
sırpanışı gibi geledi. Bu rejim ne kadar beredi ki sizler maşinanı gaz reski bozganingizda de balon birdaniga hiç qachon aylanib ketib qolmaydi. Har doim sekin oborot bilan aylanib, to'xtaganda ham avtotarmojeniya o'sha ABS ishlab sekin-sekin to'xtaydi. O'shaning o'sha rejimlari ham bor. Demak, O'zbekistonda hozir bizani oldingi qishki solishtirsak, o'sha ko'pchilik qiynaldi mashina haydashga. Ko'p vaqt muzli yo'l bo'lib qoldi. O'shanda juda ham asqotadigan narsa. Va shu panelni o'zida yo'q, bizani ya'ni yurishimiz uchun korobkamizda joylashgan avtomat korobkani joystigi, zadni, neutralka, drayv va ko'rsanglar bo'ladi, mana mana bitta knopkasi yo'q, lekin bu yo tarafda xuddi shunaqa knopkasi bor, parkovka knopka. Parkovka knopka bu yoqda bosasizlar, ya'ni bunda mashina bosilishga, mashinaqa deb o'ylashgan bo'lsa kerak, shunaqa bosiladi deb. Shuna bosganingizda mana bitta parkovka knopkasi bosiladi. Bemalol shu yerdan boshqarsangiz bo'ladi. Bu yerda NFC kartasi, ya'ni bakovoyda NFC kartasi bor. Kartani qo'yib ochsangiz ham bo'ladi. Kartasi joyida turaveraq olsin. Bu yerda kaliti ham bor ekan. Mana kaliti. Kaliti o'sha BID kalitlariga o'xshash, faqat bu unaqa anu Song Plus'larda ko'proq metal ishlatilgan. Bu yerda ko'proq plastikdan qilingan ekan. Lekin hamma funksiyalari bor. Ya'ni shu bagaj ochish, ochish, yopish. Endi barra tegi qismida kodni ko'rsanglar, protsessor bor, ya'ni joy bor. Bu yerda 12 volt zaryadka anaqa tok chiqazib olsanglar bo'ladi va USB port, Type-C yo'q. Ya'ni hozir hamma Type-C ga o'tayotganda, negadir Xitoyliklar Type-C qo'yishi hisoblashmadi. Men misol uchun Type-C ni mana oddiy USB qo'yiladigan hech qanaqa zaryadka ham qolmadi. Hamma zaryadkalarim menda Type-C di. Men perexodnik olishim kerak. Bu tarafi o'sha minus bo'lib qoldi. USB-C uje eskirgan. Bardachogimizga keladigan bo'lsak, bardachogimizni keng o'sha Pashti Spark bilan bir xil bardacho o'tsak bo'ladi. Endi tepa qismida ko'rsanglar, sensorning chiroqlarimiz sensorni emas ekan u. Bu menimcha avtomatik bu yoqda multimediyani o'chirishingiz kerak. Lekin BID ni premium klasslarida, to'g'rirog'i o'rta klasslar o'rta segmentlarida deylik, segmentlarida sensorni bo'ladi, ya'ni chiroqga bosasizlar o'chadi, bosasizlar yonadi. Tepa trikotaj materialdan qilingan, hech qanaqa luk, panorama yo'q. Bu avtomobil chiqishdan oldin rasa insightlar bo'lgan edi, luk bo'ladi, panorama bo'ladi, oxirgi full komplektatsiyasida baribir bo'ladi degan. Hech qanaqa luk, panorama yo'q. Ya'ni bu hatchback. Hatchbackda luk, panorama bo'lishi mumkin emas, standartlar bor. Kuzovni kattaligiga qarab turib luk panorama qilinadi. O'sha standartlarga to'g'ri kelmagani uchun menimcha qilishmagan bo'lsa kerak. O'zi hatchbackka luk qilish noto'g'ri narsa, kuzovga ta'sir bor. Xo'p. Bu yerda chiroqimiz bor ekan. Mana. Alo, men 2020-yil o'sha Inamark avtomobillarini obzor qilganimda mana shu funksiyani ko'rib, men hayron qolgan edim. Nahotki shunaqa narsa bor deb. U payt hali O'zbekistonga unaqa ko'p Inamarklar kirib kelmagan edi. Bu eng arzon avtomobilga ishlatilayotgan komfort. Bu yo tarafda ham bor, passajir tarafda ham bor bu narsa. Rasa asqotadigan narsa, Mamitdagi glavniy chiroqni, bardagi chiroqni yoqib o'tirmasdan, passajir o'zini faqat tarafidagi chiroqni yoqadi. Lekin voditelga unaqa zarar emas, ko'pincha bu yoqda ishlatilinadi bu narsa. Sidenalarimizga kelsak, sidenalarimizni perforirovanniy kojadan, koj zamenitildan qilingan. Kojada emas, koj zamenitildan qilingan, lekin sifatli koj zamenitildan qilingan. Ayniqsa mana rang ishlatilgan joylari, boshqa modellarda ham, boshqa ranglarda ham koja qattiqroq koja, ya'ni o'sha chetlari bilsanglar, agar kojalarni mamutlari bukilib yorilib ketadi. Ko'p odam o'sha joyga ko'p deformatsiya bo'ladigan joyida, bu yo taraflar ko'pincha yuk tushadi, bo'ldi. O'sha aynan yoriladigan joylarida qattiqroq koja ishlatilgan, kojdan ishlatilgan, bu yoqda perforirovanniy koja ishlatilgan, lekin abduv, abagrev yo'q. Sidenalarimiz sportivniy sideniya, bilmadim. Nimaga aynan sportivniy sideniya qilish qaroriga kelishgan, lekin chiroyli sideniyalar ishlatilgan, logotipi tushirilgan va airbaglarimiz 1 2 3 4
to'rtta shu o'zida airbag. Ma'lumki orqada yon taraflarda ham bo'lsa kerak. Ha, mana 5, 6, 6 ta airbag bo'ldi. 6 ta airbagi bor. Budjetni avtomobil uchun 6 ta airbag, bilishingiz uchun airbag juda ham foydali narsa va xavfsizlikni yaxshi ta'minlab beradi. Endi old qismini sizlar bilan ko'rib chiqdim, iloji boricha endi orqa qismga o'tsin. Orqa qismga hali o'tirib ko'rgan edik, lekin men sizlarga buffercha ko'rsatib beraman. Orqa qismda o'zi deyarli hech qanaqa unaqa gapiradigan narsa yo'q. Orqa qismi prosta mana karmashkalari bor. Bu yerda o'sha ko'rsatilgan barra tagidagi joy bor narsalar qo'yishga. Bo'ldi, orqa qismda shun bilan tugaydi. Hamma tarafimizda ruchkalarimiz bor. O, bu yerda ham airbag bor ekan. Bu yerda ham airbag bor ekan. 8 ta bo'ldi airbagimiz. 8 ta airbag. Budjetli avtomobilda. Hozir kapotimizni ochib ko'ramiz. Kapot ochilganda BID ni egalari biladi. BID sotib olgan odamlar 2 marta tortishingiz kerak va hech qanaqa qo'shimcha anaqasi yo'q. Va legendarni narsada bu, men tushunmayman, nimaga hali ham BID mana shunaqa stoykalar bilan avtomobil chiqazotdi. Davno уже o'sha avtomatik ushlab turadigan gidravlikli stoykalar qo'yish kerak bo'lgan paytlar kelyapti. Xo'p, kapotimizni tagi kichkina, hech qanaqa shum izolyatsiya yo'q, hech qanaqa ortiqcha joy yo'q. Akkumulyator ko'rsangiz bo'ladi, kichkina akkumulyatorimiz bor. Bu akkumulyator o'zini avtomobil ichidagi komplektatsiyalarni ko'rish uchun. Endi sizlarga bu dvigatelni xarakteristikasini tushuntirishim uchun men sizlarga aytaman bitta narsa, bu 3 ta pozitsiyani farqi faqatgina batareykasida va u batareyka yurishiga, masofasiga, qancha yurib berish masofasiga ta'siri bor. Lekin hammasida dvigatel bir xil. Ya'ni dvigatelning quvvati hozir 55 kilovatt dvigatel va aylanish tezligi 195 newton metr bo'lgan aylanish tezligiga ega 55 kilovattli dvigatelga ega. Bu dvigatel 3 ta pozitsiyada ham xuddi shunaqa qoladi. Faqatgina batareykalari bu 3-chi pozitsiyada kattaroq hajmi, qolganlarda kichkinaroq. Batareyka hajmiga keladigan bo'lsak, 1-chi va 2-chi pozitsiyalarda 30.08 yo'mkisli batareyka ishlatilgan, ya'ni kilovatt. 3-chi pozitsiyada 38.88 kilovattli batareyka ishlatilgan. Endi hayron qoladigan tarafi, nimaga bunaqa 8 sonlari ko'p ishlatilgan desanglar, bitta qiziq fakt shu joyda aytib ketish kerak. Xitoy xalqi 8 sonini omadli son deb biladi. O'shaning uchun omadli sonni ular shunaqa ko'proq ishlatishga harakat qilishgan. Texnik jihatdan ham menimcha shu 08 ni ham qo'shishgan bo'lish kerak menimcha. Menimcha qo'shishgan. Endi zapas xodi, ya'ni texnik xarakteristikalarga keladigan bo'lsak, BID kompaniyasining o'zini yetishi bo'yicha 1-chi va 2-chi pozitsiyalarni zapas xodi, ya'ni yurish masofasi to'liq zaryadda 305 kilometrgacha yura oladi, ya'ni zapas xodi bitta to'liq zaryadda 305 kilometr. 3-chi pozitsiyasi 405 kilometr, ya'ni 100 kilometrga ko'proq. Lekin bilamiz, shu qish, yoz, har xil sharoitlarda konditsioner yoqish, pechka yoqish, boshqa narsalarni ishlatishingiz sababiga bu narsa kamayadi. Shahar sharoitida qanaqa bo'ladi? Hamma har xil insight bo'yapti. Kimdir 200 ham yuribotdi deyapti, 1-chi, 2-chi pozitsiyalarni. Kimdir 3-chi pozitsiya ham 250 yura olmayapti deyapti. Kimdir 380 yurdim deganlar bor. Hammada har xil insight, lekin katta farq bo'lmaydi. 50 kilometr, 70 kilometrgacha farq bo'lishi mumkin. U ham qanaqa yozni issig'ida faqat konditsioner yoqib, polni nagruzka tushirganingizda. Avtomobilning maksimal tezligi 130 km/soatiga, ya'ni 130 dan oshmaydi, ograничитель qo'yilgan. 0 dan 100 gacha tezlanishi 13 sekund. 13 sekund. Ну, bu avtomobil bilishingiz uchun shahar sharoitiga, ya'ni Yandex taksi qilaman desanglar, dostavka qilaman, dostavkada ishlayman desanglar yoki umuman ishga borib kelishga, shahar sharoitida haydashga ideal avtomobil. Cruise control, adaptirovaniy cruise control bor. 130 dan shahar ichida o'zi umuman 130 orzu bo'lib qoldi hozir. Umuman u tezligi chiqish imkoniyati yo'q deb o'ylayman. O'zi chiqishni ham maslahat bermayman. Va zapas xodi ham shahar ichida yurishga bemalol yetadi. Umuman olganda avtomobil haqida sizlar bilan bitta gap bilan tugatsam, avtomobil Spark bilan solishtirish uchun juda ham yaxshi.
sedan avtomobillari bilan solishtirish uchun bir nimalar yetishmaydi. Shuning uchun menimcha Spark'ga zaminiy til deya olmaymiz, chunki narx jihatdan juda ham katta farq bor. Hozirgi paytda bu avtomobilni narxi mana shu tayyor turganda zakazga emas. Aynan tayyor turganda sotib olsanglar Tashkent Motors'da 18,5 ming dollar shartnoma asosida o'sha olsanglar ham bo'ladi, bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. Ko'rasizlar, narx baland va Spark bilan solishtirishga menimcha nistoydi deb o'ylayman. Spark narxi ancha past, bozor narxi hozir buni, ya'ni hech bo'lmasa 9 ming, 10 ming, 8 ming har xil yangisimi yo'q, anchadan beri ishlab chiqarilmayapti, uje menimcha yangilari kam bo'lsa kerak. Bilan solishtirishga uncha to'g'ri kelmaydi-yu, bu mashinani men ko'proq o'zini, mana shu BID kompaniyani Delfin degan model mashinasi bor. Aynan o'sha bilan solishtirgan bo'lardim. Bizda ham u sotuvda yurdi, u ancha qimmatroq. U narzoro chiqqan bu va buni solishtirgan bo'lardik. Misol uchun Nexa 3 yoki da Cobalt, Gentra to'g'ri sedan mashinalariga solishtirishga o'zi to'g'ri kelmaydi, lekin ichidagi komplektatsiya, ichidagi qulaylik, 8 ta airbag'i bor avtomobil sifatida ayta olaman. Men o'zim sotib olgim kelyapti Nexa 3ni sotib, niyat qilib turibman, hozir agar o'xshasa sotib olaman. Sizlar bilan shu momentda xayrlashamiz. Yaxshi qolinglar, hammalarga omad, kuzatib boringlar. Bu birinchi rolikimizda bo'lish kerak, adashmasam, agar ikkinchi bo'lib qolmasa. Keyingi videolarimizdan bundan qiziqroq, bundan ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlash uchun like bosib qo'yinglar, obuna bo'linglar, kuzatib boringlar. O'zbek tilidagi sizlarga yoqadigan va tushunarli avtobloglardan bittasi bo'ladigan umiddaman. Sog' bo'linglar.